Selamun aleyküm. Bana bir yıl 2020 yılda çıkan test savollarından DTM tamamını test toplam çıktı. Ve ben şu test toplamını online ders için türü başka video ders kılışı hareket kıldım. O yüzden ki bu sizlerle okudum. Demek birinci mouse kimyonun asası düşünceleri ve bunu düzgen Ermahamat Ulugbek yani Pramax Education kimyo fanı okutucusu. Demek ettik. Birinci savol. Su 173 gradus ve 263 kelvinde qanday agregat holatda bo'ladi deydi. Demak, su biz bilamizki 0 gradusgacha bo'lgan holatda suvning agregat holati qattiq. 0 dan to 100 gradusgacha bo'lganda suvning agregat holati suyuq. Agar 100 gradusdan yuqori bo'ladigan bo'lsa, suvning agregat holati gaz bo'ladi. Bizda 173 gradus beryapti. 100 gradusdan yuqori bo'lganligi uchun suvning agregat holati gaz. 263 kelvin deyip, 263 kelvinin gradus kodu için 273'ne ayırar edik. Demek minus 10 gradus eken. Demek minus 10 gradus 0 gradustan pas bo'lgani uchun agregat holati qattiq. Demek gaz ve qattiq. B cevap doğru. 2. Tarkibida 0.3 N Avogadro vodorod atomi saqlagan amakning hajmini toping deyapti. Amak NH3. 3 N Avogadro bo'lganida ya'ni 3 ta vodorod atom bo'lganda 22 litr hajmni egallar edi. 0.3 N Avogadro bo'lganda qanchasi 2.24 litr hajmni egallar ekan. Demak, ikkinchi savolning to'g'ri javobi D. 3. Quyidagilardan qaysi biri kimyoviy hodisa emas deydi. Demak, kimyoviy hodisa bo'lmasa, demak biz fizik hodisalarni olishimiz kerak. Fizik hodisa deb o'zi moddalarning tarkibi o'zgarmasdan sodir bo'ladigan jarayonlarga fizik hodisa der edik. Demak, A javobda aytayapti, temirning zanglashi. Temirning zanglashi bu temirdan temir 3 gidroksidning hosil bo'lish jarayoni hisoblanadi. Bunda temir moddasining kimyoviy tarkibi o'zgaradi. Demak, bu kimyoviy hodisa. Biz esa fizik hodisalarni olishimiz kerak. B. Suv bug'larini kondensatsiyalash. Suv bug'larini kondensatsiyalash bu suvni gaz holatda, ya'ni bu holatdan suyuq holatga o'tkazish hisoblanadi. Bunda suvning hech qanday kimyoviy tarkibi o'zgarmaydi, faqatgina agregat holati o'zgaradi. Demak, 3-savolning to'g'ri javobi B bo'ladi. Sababi biz fizik hodisani, ya'ni kimyoviy tarkib o'zgarmasdan sodir bo'ladigan jarayonlarni olishimiz kerak edi. 4. Quyidagi holatlarning qaysilari to'g'ri deyapti? 1. Molekulalar atomlardan tashkil topgan. Bu to'g'ri fikr hisoblanadi. Molekulalar atomlardan tashkil topgan bo'ladi. Lomonosovning atom molekula ta'limotida bu fikr keltirilgan edi. Demak, endi bir bor javob A va C da turibdi. A bilan C'ning farqi 2 uchlardan ko'ryapti. Demak, faqat ikkini tekshirsam bo'ldi ekan. Fizik hodisalar kimyoviy hodisalardan farq qilib, fizik hodisalarda molekulalar saqlanib qolmaydi. Fizik hodisalarda molekulalar saqlanadi. Bu noto'g'ri ma'lumot. Bizga to'g'ri ma'lumotlarni olishimiz kerak edi. Demak, ikki bor javoblar chiqib ketsa, faqatgina A javobni o'zi qoldi. Demak, 4-savolning javobi A ekan. 5. Quyidagi holatlardan qaysilari noto'g'ri deb? Demak, biz noto'g'ri bo'lgan ma'lumotlarni olishimiz kerak. 1. Fizik hodisalarda kimyoviy hodisalardan farq qilib, fizik hodisalarda molekulalar saqlanib qolmaydi deyapti. Fizik hodisalarda molekula saqlanadi. Demak, bu noto'g'ri ma'lumot. Bir bor javobni olaman. 2. Molekulalar atomlardan tashkil topgan deyapti. Bu to'g'ri. Demak, ikki bor javobni chiqarib tashlayman. B va D ketdi. 3. Molekula moddaning fizik hodisalarni o'zida saqlovchi eng kichkina zarrachadir deyapti. Molekula moddaning kimyoviy hodisalarni o'zida saqlovchi eng kichkina zarracha hisoblanadi. Demak, 3 bu noto'g'ri hisoblanadi. Demak, noto'g'ri bo'lgan ma'lumotlarni ol deganligi uchun 1 va 3 javoblarni olaman. 5-savolning to'g'ri javobi A ekan. 6. Normal shartda quyidagi gazlarning qaysilari 11.2 litr hajmni egallaydi deyapti. O'zimizga qulay bo'lishi uchun 11.2 litr hajmni molga aylantirib olamiz. Demak, 22 litrimiz 1 mol bo'lsa, 11.2 litrimiz necha molga to'g'ri keladi? 0.5 molga to'g'ri kelar ekan. Demak, berilgan ma'lumotlar ichidan 0.5 mol bo'lgan moddani olsak bo'ldi ekan. Demak, 16 gradus. Demak,
Biror bir moddaning massasi berilgan bo'lsa, molini topish uchun berilgan massani molekulyar massaga bo'lib yuborar edik. Demak, 16 ni silaning molekulyar massasi 32 ga bo'lib yuborsak, 0.5 mol ekan. Demak, biz 0.5 mol bo'lgan modda olishimiz kerak edi. Demak, bir bor javob to'g'ri. B va D turibdi. Demak, ikkini tekshirsam bo'ldi ekan. 16 gram oltin gugurt toroksidi. Demak, 16 ni oltin gugurt toroksidining molekulyar massasi 64 ga bo'lib yuborsak, 0.5 mol bo'ldi. Demak, 2 bor javob bizda xato ekan. 2 bor javobdan chiqarib tashlasam, o'zi faqatgina D javob qoldi. Demak, 6-chi savolning to'g'ri javobi D. 7. Normal shartda quyidagi gazlarning qaysi birlari 22 to'r litr hajmni egallaydi deyapti. 22 to'r litr biz bilamizki 1 molga to'g'ri keladi. Demak, quyidagi ma'lumotlardan 1 mol bo'lga 1 molga to'g'ri keladiganini olishimiz kerak. Demak, A 1 da aytibdi. Tarkibida 6.02 10 darajada 23 ta atom saqlagan amyak, ya'ni bitta azot, 3 ta vodorod, ya'ni to'r ko'paytirgan 6.02 10 darajada 23 ta atom bo'lganida amyak 1 mol bo'lar edi. 6.02 10 darajada 23 bo'lganda u necha molga to'g'ri kelsak 0.25 ga to'g'ri kelar ekan. Lekin bizda 1 mol bo'lishi kerak edi. Demak, bir bor javobdan chiqartirsam, B ketdi, C ketdi. Endi ikkini o'qiyman. 8 gram metan. Demak, 8 ni metanning molekulyar massasi 16 ga bo'lib yuborsak, 0.5 mol bo'ladi. Demak, ikki bor javob ham bizda xato ekan. D javob ham chiqib ketdi. Demak, faqatgina A javob qoldi. 3. 48 gram azon. 48 ni azonning molekulyar massasi 48 ga bo'lsak, 1 mol bo'ladi. Demak, 7-chi savolning to'g'ri javobi A, ya'ni 3 dagi azon ekan. 8. Normal sharoitda quyidagi gazlarning qaysi birlari 5.6 litr hajmni egallaydi? Demak, biz 5.6 litrni molga aylantirib olamiz. 22 to'r litr 1 mol bo'lsa, 5.6 litr necha molga to'g'ri kelsa, 0.25 mol ekan. Demak, berilgan ma'lumotlar ichidan 0.25 molga to'g'ri keladiganini olishimiz kerak. Demak, 1 da aytyapti. 32 gram kislorod. Demak, berilgan 32 gram massasini kislorodning molekulyar massasi 32 ga bo'lib yuborsak, u 1 molga to'g'ri keladi. Demak, bir bor javob bizda xato ekan. 2. Tarkibida 6.02 10 darajada 23 ta atom saqlagan fosfin deyapti. Demak, fosfindan bitta fosfor, 3 ta vodorod qo'ysak, to'r ko'paytirilgan 6.02 10 darajada 23 ta atom bo'ladi 1 molida. 6.02 10 darajada 23 ta bo'lganda u necha mol to'g'ri kelsa 0.25. Bizga demak 2 bizda to'g'ri ekan. Demak 2 bor javob B va D da turibdi. Demak to'rga farq qilyapti. To'rni tekshirsam bo'ldi ekan. 14 gram azot. 14 gramni biz azotning molekulyar massasi 28 ga bo'lib yuborsak 0.5 mol bo'ladi. Bizga kerak chart bo'yicha 0.25 mol bo'lishi kerak edi. Demak, to'g'ri javob xato ekan. Demak, to'g'ri javob xato bo'lsa, 8-chi savolning to'g'ri javobi D ekan. Ya'ni 2 ni o'zi. Normal sharoitda quyidagi gazlarning qaysi birlari 11.2 litr hajmni egallaydi deyapti. 22 to'r litr 1 mol bo'lsa, 11.2 litrimiz 0.5 mol ekan. Demak, quyidagi berilgan ma'lumotlar ichidan 0.5 molga to'g'ri keladiganini olishimiz kerak. 1 da 17 gram vodorod sulfid beryapti. Demak, 17 ni vodorod sulfidning molekulyar massasi 34 ga bo'lib yuborsak, 0.5 mol ekan. Lekin biz demak, 0.5 mol to'g'ri kelar ekan. Demak, bir bor javob to'g'ri. 2. Xo'p, 32 gram metan beryapti. 32 ni metanning molekulyar massasi 16 ga bo'lsa, 2 molga to'g'ri keladi. Demak, 2 bor javob chiqib ketdi. C, A chiqib ketdi. 3. 56 gram azot beryapti. 56 ni azotning molekulyar massasi 28 ga bo'lib yuborsak, 2 molga to'g'ri keladi. Demak, 3 ham xato ekan. Demak, 2 va 3 lar chiqib ketsa, faqatgina 1 bilan 4, ya'ni B javobni o'zi qoladi. Demak, 9-chi savolning to'g'ri javobi B ekan. 10. Quyidagi moddalardan qaysilarining tarkibida 12.04 10 darajada 23 ta atom bo'ladi deyapti.
Demek mana şu 12.04'da biz özümüz yukulay buluş üçün en Avogadro'ya otup olamız. Yani bir en Avogadro yani Avogadro doğumisi 6.02 10 derecesi 23'de ke doğru geledi. Şart boyunca 12.04 10 derecesi 23'de bölgende neçe en Avogadro doğru gelesek 2 en Avogadro'ya doğru gelerekken. Demek 2 en Avogadro atom bölgenlerine oluşumuz gerekirken. Bir de kislorod tarkibda 2 Avogadrocha atom bo'lar edi agar kislorddan 32 gram bo'lganida. Lekin bizga shart bo'yicha 16 gram beryapti. 16 gram bo'lganida necha gramga to'g'ri, necha Avogadro kelsak, 1 Avogadro to'g'ri kelar ekan. Lekin bizga shart bo'yicha 2 Avogadro bo'lishi kerak. Men bir bor javobdan chiqatsam A ketdi va B javoblar chiqib ketdi. Demak, ikkini tekshiraman. 17 gram fosfin. Fosfindan agar 34 gram bo'lsa, bitta fosfor, 3 ta vodorod, jami 4 Avogadro atom bo'lar edi. 17 gram bo'lganida qancha atom bo'ladi desak, 2 Avogadro bo'lar ekan. Demak, 2 bor javobni oladigan bo'lsam, faqatgina D javobini o'zi qoladi. Demak, 11 quyidagi moddalardan qaysilarining tarkibida 1,5 N Avogadro kislotada atom bo'ladi deyapti. Demak, 11.2 litr karbon angidrid. Agar karbon angidriddan 22.2 litr bo'lganida 2 ta kislorod, 1 ta uglerod qo'shsak, 3 N Avogadro atom bo'lar edi. 11.2 litr bo'lganida necha N Avogadro kelsak, 1,5 N Avogadro N Avogadroga to'g'ri kelar ekan. Demak, bir bor javob to'g'ri. Bir bor javobni o'zi faqat C'da turibdi. Demak, 11-in savolning to'g'ri javobi C. Demak, to'g'rini tekshiramiz. Demak, azot peroksidi agar u 44 gram bo'lganida tarkibida 3 Avogadro atom bo'lar edi. 22 gram bo'lganda necha Avogadroga to'g'ri keladi desak, 1,5 N Avogadroga to'g'ri kelar ekan. Demak, 11-inchi savolning to'g'ri javobi C. 12. Quyidagi moddalardan qaysilarining tarkibida 12.04 10 darajasi 23'de kislorod atomi bo'ladi deydi. Demak, o'zimizga qulay bo'lish uchun yana N Avogadroga o'tib olamiz. 6.02 10 darajasi 23'de C 1 N Avogadro, 12.04 10 darajasi 23 bo'lganida 2 N Avogadroga to'g'ri keladi. Demak, tarkibida 2 N Avogadro kislorod atomi bo'lganlarni olishimiz kerak. Bir de 27 gram suv beryapti. Agar suvdan 18 gram bo'lganida tarkibda kislorod atomlar soni 1 N Avogadro bo'lar edi. Biz shart bo'yicha 27 gramda qancha bo'lsak 1,5 N Avogadro bo'lar ekan. Lekin bizda 2 N Avogadro bo'lishi kerak masala sharti bo'yicha. Demak, bir bor javob xato. B javob chiqib ketdi. Endi 2 nitrat kislotadan 31 gram beryapti. Tarkibida 3 N Avogadro kislorod bo'lar edi 63 gramida. 31 gramida qancha desak 1.476 ekan. Demak, 2 bor javob ham xato ekan. A javob ham chiqib ketdi. Endi 3 1 mol nitrit kislota deyapti. Demak, nitrit kislotasi 1 molda haqiqatan 2 N Avogadro bor. Demak, 3 bor javob to'g'ri. 3 bor javob B va D da turibdi, lekin B dagi birinchisi, ya'ni 27 gram suv tarkibida 1,5 N Avogadro kislorod bo'lgan bo'lar ekan. Lekin biz 2 N uchun bir javob ham chiqib ketadi. Shunda to'g'ri javob D bo'ladi. 13. Quyidagi moddalardan qaysilarining tarkibida 1,5 N Avogadro kislorod atomi bo'ladi deyapti. 1. 49 gram sulfat kislotasi. Sulfat kislotadan 98 gram bo'lganida 4 N Avogadro kislorod atom bo'lar edi dedim. 49 gram bo'lganda qancha desak 2 N Avogadroga to'g'ri kelar ekan. Demak, bizda masala sharti bo'yicha 1,5 N Avogadro bo'lishi kerak. Demak, bir bor javob xato ekan. Bir javob chiqib ketdi. Demak, 2 1 mol xlorid kislota deydi. Xlorid kislota tarkibida 2 N Avogadro kislorod atomi bor. Bizda masala sharti bo'yicha 1,5 N Avogadro bo'lishi kerak. Demak, 2 bor javob ham chiqib ketdi. B javob chiqib ketdi, A javob chiqib ketdi. Demak, endi 3 ga o'taman. 31,5 gram nitrat kislota.
Nefret kesi tarkibida 3 Avogadro kislorod atomi bo'ladi. 63 gram bo'lganida 31 yarim bo'lganida qancha desek 1 yarim Avogadro bo'ldi. Demak 3 bu to'g'ri. Demak 3 bor javob C javobi turibdi. Endi 5 ni tekshiraman. 5 27 gram suv. Buni yuqorida ham topdik. 18 gramida 1 Avogadro, 27 gramida 1 yarim Avogadro bo'ladi. 17 tarkibida quyidagi moddalarning qaysilarining tarkibida 2,5 N Avogadro kislorod atomi bo'ladi deyapti. Demak, 1 49 gram sulfat kislota. Buni yuqorida ham topdik. 18 gramida 4 N Avogadro, 49 gram bo'lganda 2 N Avogadro. Masala shartida esa 2,5 bo'lishi kerak. Demak, bir bor javoblar chiqib ketdi. A bilan B ketdi. Demak, C bilan D'ning bir-biridan farqi 2 bilan 3. 2 ni tekshirsam bo'ldi ekan. Demak 2 31,5 gram nitrat kislota. Demak nitrat kislota 3 Avogadro bo'ladi. 63 gramida 31,5 bo'lganda qancha bo'lsak 1,5. Lekin masala sharti bo'yicha 2,5 bo'lishi kerak. Demak 2 bor javob ham chiqib ketsa D javob ham chiqib ketadi. Faqatgina C javobni o'zi qoldi. Demak 3 C javobni tekshiraman. 3 54 gram azot 5 oksidi. Demak azot 5 oksidida 5 N Avogadro kislorod atomi bo'ladi. 108 gramida 54 gram bo'lganda qancha desak 2,5 N Avogadro bo'lar ekan. Demak, bu to'g'ri. Endi 6-chisi 1,25 mol karbon tangidrid deyapti. Karbon tangidrid agar 1 mol bo'lganida tarkibida kislorod atomlar soni 2 N Avogadro bo'lar edi. 1,25 bo'lganda qancha desak 2,5 N Avogadro bo'lar ekan. Demak, unaqa 3 bilan 6 to'g'ri ekan. 14 ning 4 to'g'ri javobi C. Endi 15 quyidagi gazlarning normal sharoitda 5,6 litr hajmni egallaydi deyapti. Demak 5,6 litrim necha molga to'g'ri keladi desak, 22,4 litrim 1 mol bo'lsa, 5,6 litrim 0,25 mol bo'lar ekan. Demak biz berilgan ma'lumotlar ichidan 0,25 mol bo'lgan gazni topishimiz kerak. Demak birinchisi 7 gram etilen beryapti. Demak 7 ni etilenning molekulyar massasi 28 ga bo'lib borsa 0,25 bo'ladi. Demak bir bor javob to'g'ri ekan. B va D da 1 turibdi. Demak 5 bilan 6 tekshiraman. 5 da 11 gram karbonat angidrid deyapti. Demak 11 ni karbonat angidridning molekulyar massasi 44 ga bo'lib borsa 0,25 bo'ladi. Demak to'g'ri javob B ekan. Chunki bizda masalan sharti bo'yicha 0,25 bo'lishi kerak edi. 16. Demak, kislorodning 18, 17, 16 izotoplari tarkibidagi neytronlar sonini tegishli tartibda aniqlang dedi. Demak, biror bir kimyoviy element tarkib neytronlar sonini topish uchun nisbiy atom massasini tartib raqamidan ayirar edik. Demak, birinchisi 18 kislorodni tartib raqami 18. Demak 18 dan 8 ni ayirsak 10 bo'ladi. Demak birinchi kislorodning 18 izotopi tarkib neytronlar soni 10 ta ekan. Demak to'g'ri javob B ekan. Ya'ni 10 9 8 sababi 17 dan 8 ni ayirsak 9, 16 dan 8 ni ayirsak 8 bo'ladi. Demak 16 ning to'g'ri javobi B. Endi kislorodning 18, 17, 16 izotoplar tarkibidagi neytron, proton, elektronlar yig'indisini aniqlang deyapti. Biz bilamizki, neytron va protonlar yig'indisi kimyoviy elementning nisbiy atom massasini belgilab beradi. Demak, biz kislorodlarning berilgan massalarini qo'shib, ularga 3 ta kislorodning tartib raqamini, ya'ni elektronlar sonini qo'shsak, proton, neytron, elektronlar soni kelib chiqadi. Demak, birinchisi proton neytron degani 18 ta, ikkinchisi esa 17 ta ekan. Demak qo'shsak 35, unga 16 ni qo'shsak 51 bo'ladi. Demak bitta kislorodda elektronlar soni 8 ta, uchtasi esa 24 ta bo'ladi. Demak 51 ga 24 ni qo'shsak 75. Demak 17-chi savolning to'g'ri javobi D ekan. 18 40 gram argon izotopi tarkibidagi neytronlar sonini aniqlang deyapti. Demak, argon kimyoviy elementlarni neytronlar sonini topish uchun nisbiy atom massasidan tartib raqamini ayirar edik. 40 dan
Argonning tartib raqami 18. 40 dan 18 naysa 22. Demak, doğru cevap C. 19. Demak, kislorodning 18, 19, 17 va 16 izotoplar tarkibidagi protonlar sonlari yig'indisini aniqlang deydi. Demak, kimyoviy elementlarning protonlar soni ularning tartib raqamiga teng bo'ladi. Kislorodning tartib raqami 8. Demak, bitta kislorodda 8 ta proton bo'lar ekan. 3 ta kislorodda esa 24 ta, ya'ni 3 kere 8. A javob to'g'ri ekan. 20. Kislorodning 18 izotopi tarkibidagi proton va neytronlar yig'indisi elektronlar sonidan necha marta katta ko'pligini aniqlang deydi. Demak, proton va neytronlar yig'indisi nisbatan massasi, ya'ni 18 ni belgilab beradi. 18 ekan, demak, proton va neytronlar yig'indisi elektronlar soni tartib raqamiga teng, ya'ni 8 ga. Demak, 18 taqsim 8 bular 2 ga qisqarganligi uchun 9 taqsim 4 ga to'g'ri keladi. Demak, to'g'ri javob D. Endi 21. 0.5 mol moddaning og'irligi 71 gramga teng bo'lsa, ushbu moddaning molar massasini aniqlang deydi. 0.5 molim 71 gram bo'lsa, 1 molim qancha desak, 142 gram bo'lar ekan. Demak, to'g'ri javob B. Endi 23. 0.75 mol moddaning og'irligi 300 gramga teng bo'lsa, ushbu moddaning molar massasini aniqlang. 0.75 molim 300 gram bo'lsa, 1 molim qancha desak, 400 gramga to'g'ri kelar ekan. Demak, to'g'ri javob C. Demak, 23. 0.8 mol moddaning og'irligi 128 gramga teng bo'lsa, ushbu moddaning molar massasini aniqlang dedi. Demak, 0.8 molim 128 bo'lsa, 1 molim qancha? 160 gram. To'g'ri javob C. 24. 0.2 mol moddaning og'irligi 22.12 gramga teng bo'lsa, ushbu moddaning molar massasini aniqlang. 0.2 molim 22.2 gram bo'lsa, 1 molim qancha? 111 gramga to'g'ri kelar ekan. Demak, to'g'ri javob C. Xo'p, 25. 0.5 mol moddaning og'irligi 55.5 gramga teng bo'lsa, ushbu moddaning molar massasini aniqlang. 0.5 molim 55.5 gramga teng bo'lsa, 1 molim qancha? 111 gram. Demak, to'g'ri javob B. 26. 1.5 mol vodorod sulfatining massasini, natri sulfatining massasini aniqlang deydi. Demak, birinchi natri sulfatining molekulyar massasini aniqlasak, demak, bitta natriyning massasi 23. Ikkitasini topish uchun 23 ni 2 ga ko'paytiramiz. 46. 46 ga 32 ni qo'ysak, 78. Demak, 1 molim 78 gram bo'lsa, 1.5 moli qancha desak, 117 gramga to'g'ri kelar ekan. Demak, 26. savolning to'g'ri javobi C ekan. 27. 85 gram vodorod sulfatining modda miqdorini aniqlang deydi. Demak, berilgan massasini molekulyar massaga bo'lib yuborishimiz kerak ekan. 85 ni 34 ga bo'lib yuborsak, 2.5 mol bo'lar ekan. Demak, to'g'ri javob D. 28. Qaysi oksid bariy gidroksidning suvli eritmasi bilan ta'sirlashib, bariy XO4 tarkibli birikmani hosil qiladi deyapti. Demak, A javob. Sulfit angidridni bariy gidroksidning suvli eritmasiga qo'shadigan bo'lsak, bariy SO3 formulaga to'g'ri keladi. Bu yerda esa O4 bo'lishi kerak. Demak, A javob xato. Endi oltin kugurt olti oksidini bariy gidroksidning suvli eritmasiga qo'shadigan bo'lsak, bariy SO4 formulaga to'g'ri keladi. Ya'ni X ning o'rnida oltin kugurt turadi. Demak, to'g'ri javob B ekan. 29. Fizik o'zgarishlarga misol keltiringlardi. Fizik o'zgarish bo'lish uchun moddaning kimyoviy tarkibi o'zgarmasligi kerak. Demak, 1. Misning havoda qorayishi. Misning havoda qorayishi bu yerda misdan mis 2 oksidining hosil bo'lish jarayoni hisoblanadi. Mis 2 oksidining rangi qora. Demak, bu yerda A javobda misning havoda qorayishida
misning kimyoviy tarkibi o'zgaryapti. Demak, bu bizda fizik hodisa emas, kimyoviy hodisa. Ikkinchisi, temirning zanglashi. Temirning zanglashi bu yerda temirdan temir 3 gidroksidning hosil bo'lish jarayoni hisoblanadi. Demak, bu yerda temirning kimyoviy tarkibi o'zgaryapti. Demak, bu kimyoviy hodisa, bizga fizik hodisa kerak. C, muzning erishi. Ya'ni muzning qattiq holatdan suyuq holatga o'tishi hisoblanadi. Bu yerda hech qanday suvning kimyoviy tarkibi o'zgarmaydi. Demak, to'g'ri javob C ekan. 30. Sardor ro'zg'orda ishlatiladigan shamdan 2 cm qirqib oldi va sham bo'lakchasini chinni kosachaga solib, spirt lampasida qizdirdi. Suyuqlangan sham sovutilganda qotib qoldi. Qanday hodisa ro'y berdi deyapti. Bu yerda avval sham qattiq holatdan suyuq holatga o'tdi, suyuq holatdan esa qattiq holatga o'tyapti. Bu yerda shamning agregat holati o'zgaryapti, kimyoviy tarkib o'zgarmayapti. Demak, bu hodisa fizik hodisa hisoblanar ekan. Demak, 30 ning to'g'ri javobi A. 31. Quyidagi jarayonlarning qaysi birlari kimyoviy hodisalarga misol bo'la oladi deyapti. Demak, 1. Metanning yonishi. Barcha yonish reaksiyalari kimyoviy hodisa hisoblanadi. Bir bor javob to'g'ri ekan. Demak, bir bor javob B va C da turibdi. Demak, ikkinchi tekshiraman. Qo'rg'oshinning suyuqlanishi. Bunda qo'rg'oshinning kimyoviy tarkibi o'zgarmaydi, faqatgina agregat holati qattiqdan suyuqga o'tadi. Demak, bu kimyoviy hodisa emas. Demak, C javob chiqib ketdi. B javob to'g'ri deyapti. 4. Temirning zanglashi. Temirning zanglashi bu yerda temirdan temir 3 gidroksidning hosil bo'lishi, ya'ni temirning kimyoviy tarkibi o'zgaryapti. Kimyoviy tarkibi o'zgarsa, u kimyoviy hodisalarga misol bo'la olar edi. Demak, to'g'ri javob B ekan. Endi noma'lum modda, ya'ni metal SO3 dagi massasining 3dan 1 qismini metal tashkil etsa, moddani aniqlang deydi. Demak, metal SO3 tarkibidagi metalning massasini x gram deb oldik. Demak, metalning massasini umumiy massaga, ya'ni metal S plus metal massasi x gram deb oldik. SO3ning massasi 80, unga bo'lib olsak 1 taqsim 3 bo'lar ekan. Demak, 3 bu yerda mana bu yerga ko'paytirib o'tadi. 3x 80 plus x esa 1 ga ko'paytirsa o'zi bo'ladi. X bu yerga bu tomonga o'tadigan bo'lsa ayriladi. Shuningdek 2x barobar 80 bo'lsa, x barobar 40 chiqdi. Demak, x deb biz dastlab metalning massasini olgan edik. Demak, 40 gramga ega bo'lgan metal bizda kalsiy hisoblanadi. Demak, formulasi kalsiy sulfat bo'lgan ekan. Demak, to'g'ri javob D. 33. 6.8 gram noma'lum gazning 273 gradus va 101.25 kilopaskaldagi hajmi 8.96 litr hajmni egallasa, noma'lum gaz aniqlanadi. Demak, bu bizda o'sha gazlar uchun nenormal sharoitdagi ga to'g'ri keladi va u Mendeley Klaperonning massaga doirlik formulasi P va MR ko'paytirilgan MRT ga to'g'ri keladi. Bu yerda T temperatura, R universal gaz doimiysi, u o'zgarmas 8.31 ga teng, M beriladigan massa, MR molekulyar massa va hajm, P esa bosim hisoblanadi. Biz temperaturani har doim kelvinda olishimiz kerak. Demak, bu yerda esa 273 gradus beryapti. Gradusdan kelvinga o'tish uchun 270 gradus berilgan gradusga 273 ni qo'shishimiz kerak. Nima deb? Demak, bizda 273 gradus beryapti. Unga 273 ni qo'ysak, kelvinni 546 ga to'g'ri kelar ekan. Demak, bizda berilgan ma'lumotlar ichida molekulyar massa berilmayapti. E'tibor bersak, demak, molekulyar massani topishimiz kerak ekan. Molekulyar massani topish uchun massani universal gaz doimiysi va temperaturaga ko'paytirib, uni bosim va hajm ko'paytmasiga bo'lishimiz kerak. Demak, bizda kichkina m, ya'ni berilgan massa 6.8 gram beryapti. 6.8 ni qo'ydik va ko'paytirdik. Universal gaz doimiysi 8.31, temperatura 546 Kelvin. Uni bo'layapmiz 101.325 kilopaskal bosim
va 8,96 litr hajm ga bo'lsak 34 gram chiqdi. Demak, berilgan ma'lumotlar ichidan qaysi gazlarning molekulyar massasi 34 ga teng bo'lsa, shularni olib qo'ysak bo'ldi ekan. Demak, 1 is gazi deyapti. Is gazining formulasi uglerod 2 oksidi. Uglerod 2 oksidining molekulyar massasini topish uchun 12 ga 16 ni qo'shamiz. 28. Demak, is gazining molekulyar massasi 28, lekin bizga 34 gramligi kerak bo'ladi. Demak, 1 bor javob chiqib ketadi. S ketdi, D ketdi. Demak, bulardan farqi 3 bilan 4. Ikkilar to'g'ri deyapti. Sababi 2 fosfin formulasi PH3. Ya'ni fosforniki 31 gram, 3 ta vodorod 3 gram qo'ysak 34. Bu to'g'ri. Demak, endi 3 tekshiraman. Vodorod sulfid. Vodorod sulfidda 2 ta vodorod bor. 2 gram, bitta oltin gurt 32 gram qo'ysak 34 gram. Demak, 34 gram bo'lgan moddalar fosfin va vodorod sulfidi ekan. Demak, 2 bilan 3 to'g'ri. Demak, to'g'ri javob B. 34 13,6 gram noma'lum gazning 0 gradusdagi va 101,3 kilopaskaldagi hajmi 89,6 litr hajmni egallasa, noma'lum gazni aniqlang deyapti. Demak, bizda molekulyar massa yana berilmayapti. Demak, molekulyar massa topamiz. Buning uchun massani universal gaz doimisi ko'paytirib, uni temperatura ko'paytirib, bosim va hajmni ko'paytmasak bo'lishimiz kerak. Demak, bizda berilayotgan massa 13,6, temperatura 0 gradus, ya'ni 273 Kelvin. Universal gaz doimisi o'zgarmasa 8331. Bosim 101,325, hajm esa 8,96 litr. Bo'lib yuborsak 34 gram bo'ldi. 34 gramning moddalar yuqoridagi anaqada masala topdik. Fosfin 34 gram bo'ldi, vodorod sulfid 34 gram bo'ldi. Demak, to'g'ri javob 2 bilan 3. B javob to'g'ri ekan. Endi 35 11,2 gram noma'lum gazning 273 Kelvin va 202,65 kilopaskaldagi hajmi 4,48 litr egallasa, noma'lum gazlarni aniqlang deydi. Demak, yana molekulyar massani topamiz. Berilayotgan massa 11,2, universal gaz doimisi R'ning qiymati 8,31, temperatura 273 Kelvin. Uni bosim 202,65, ko'paytirilgan hajm 4,48 ga bo'lib yuborsak 28 ga to'g'ri keldi. Demak, 28 gram molekulyar massasi 28 gram bo'lgan gazlarni olishimiz kerak. 1 is gazi uglerod 2 oksidi. Uglerod 12 gram, kislorod 16 gram qo'ysak 28 ekan. Demak, 1 bor javob to'g'ri bo'ladigan bo'lsa B va C. Farq esa 3 bilan 4 ga farq qilyapti. 3 ni ko'raman. Ammiak. Ammiakning formulasi NH3. Azot 14 gram, 3 ta vodorod 3 gram qo'ysak 17. Lekin bizga molekulyar massasi 28 bo'lishi kerak edi. Demak, 3 bor javob xato bo'lsa, demak C javob ham chiqib, C javob chiqib ketadi. B javobni o'zi qoladi. Ya'ni 4 etilen S2H4. 2 ta uglerodning massasini topish uchun 12 ni 2 ga ko'paytirsam 24, unga 4 ta vodorodning massasini qo'shsak 28 bo'ladi. Demak, to'g'ri javob B ekan. 36. Teng mol nisbatda olingan A2 va B2 gazlar to'liq reaksiya kirishi natijasida 0,16 mol A2B6 hosil bo'ldi. Ortib qolgan gaz takror reaksiya kirishi uchun qaysi gazdan necha mol kerak? Demak, birinchi reaksiyani yozamiz, ya'ni A ga B ni qo'shib A2B6 formulani hosil qilamiz. Tenglashimiz uchun A dan 2 ta gaz bor, A dan 2 ta turibdi. B bu yerda 6 ta. Bu tomonda ham 6 ta qilishimiz uchun B ni oldidagi 3 ni qo'ydik. Demak, 1 mol A moddadan 1 mol sarflansa, B moddadan 3 mol sarflanar ekan va A2B6 formuladan 1 mol modda hosil bo'lar ekan. Lekin bizga masala sharti bo'yicha A2B6 formuladan ega bo'lgan moddadan 0,16 mol beryapti. 0,16 mol bo'lishi uchun B moddadan qancha sarflanish kerak desa, 1,8 mol sarflanish kerak ekan, A moddadan esa 0,16 mol sarflanish kerak deyapti. Endi birinchi berilyapti bizda teng mol nisbatda olingan A va B gazlardan deyapti.
Demek men teng moldan olishim uchun moli katta bo'lganida olib oldim. Ya'ni 1.8 moli katta chiqdi. Demak, dastlab A va B gazlardan 1.8 moldan bo'lgan ekan dedim. Dastlab C. Endi A modda B moddadan 1.8 mol bor edi, va 1.8 moldan hammasi saqlandi. Demak, B moddadan ortib qolmadi. A moddadan 1.8 mol olgan edim, 0.6 mol saqlandi. Demak, qancha ortib qolgan topishim uchun 1.8 dan 0.6 ni ayirdim. 1.2 mol A modda ortib qoldi. Demak, A moddani takror reaksiyaga kirishi uchun B moddadan qancha kerakligi uchun topishim uchun yana reaksiyani yozib oldim. Demak, 1 mol A moddagi 3 mol B modda sarflanadi. Bizada A moddadan 1.2 mol ortib qolgan bo'lsa, 1.2 molga qancha sarflansa 3.6 mol chiqdi. Demak, B moddadan 3.6 mol kerak bo'lar ekan. Demak, to'g'ri javob B. Endi 37. 16 litr idishdagi gazning hajmi 8 litrgacha kamaytirilganda bosim 6 kilopaskalga ortdi. Dastlabki bosimni aniqlang debdi. Demak, temperatura konstanta, ya'ni izotermik jarayon. İzotermik jarayon uchun bizda formulasi P1 V1 teng P2 V2 formaga ega bo'lar edik. Bizda dastlabki bosimni bermaganligi uchun dastlabki bosimni x deb oldik. Dastlabki hajm esa 16. Demak, 16 ni x ga ko'paytirsak 16x bo'ladi. Endi hosil bo'lgan bosim esa dastlabki bosimni 6 kilopaskalga ortdi. Demak, dastlabki bosimni x desak, hosil bo'lgan bosim x plus 6 qiymatga ega bo'ladi. Hajm esa 8 litr. Demak, bu yerdan qavsni ochib yuboradigan bo'lsak, x ni 8 ko'paytirsak 8x, 6 ni 8 ko'paytirsak 48. Demak, 8 bu tomon, 8x bu tomonga ayriladi. Ya'ni minusi bo'ladi. Shunda 16 dan 8x ni ayirib tashlasak, 8x teng 48 bo'lib qoldi. Demak, x barobar 6. Biz x deb dastlabki 16 litr hajmdagi bosimni olgan edik. Masala sharti bo'yicha dastlabki bosimni aniqlang deydi. Demak, dastlabki bosim 6 bo'lgan ekan. To'g'ri javob C. 38. 16 litr idishdagi gazning hajmi 12 litrgacha kamaytirilganda bosim 2 kilopaskalga ortdi. Dastlabki bosimni aniqlang deydi. Demak, yuqoridagi masalaga o'xshab ketar ekan. Ya'ni izotermik jarayon bunda ham. Demak, dastlabki bosim x, hosil bo'lgan bosim esa x plus 2. Hajm, dastlabki hajm 16 litr, hosil bo'lgani 12 litr. Demak, 16x plus 12x plus 24, 12x bu tomonga o'tsa ayriladi. 16x dan 12x ayirsak 4x barobar 24. X barobar 6 qoldi. Demak, bizdan dastlabki bosimdan so'rayapti. Dastlabki bosimni biz x deb olgan edik. Demak, to'g'ri javob C. Demak, 16 litr idishdagi gazning hajmi 12 litrgacha kamaytirilganda bosim 2 kilopaskalga ortdi. Oxirgi bosimni aniqlanadi. Demak, yuqoridagi masala bilan ishlanishi bir xil, faqat bu yerda endi oxirgi bosimni so'rayapti. Dastlabki bosim 6 chiqqan edi, hosil bo'lgani esa 6 plus 2 teng 8. Demak, hosil bo'lgan bosim bizda 8 kilopaskalga teng bo'lar ekan. Endi neon elementi tarkibida 20 tabiatda 22 va 20 gram ko'rinishida uchraydi. Neonning o'rtacha nisbiy atom massasi 20.2 gram bo'lsa, qanday hajmdagi neon izotoplari aralashmasida 0.2 mol 22 lik izotopi bo'ladi deydi. Demak, o'rtacha molekulyar massa bu 1 mol moddaga nisbatan o'lchanadi. Shuning uchun dastlab neonning 22 ligini men x biz x mol deb oladigan bo'lsak, neonning 20 ligi 1 minus x molga to'g'ri keladi. Demak, m o'rtacha topishni molga doirlik formulasi massalar yig'indisini mollar yig'indisiga bo'lar edik. Demak,
Neonni 22 gramlik 22 ligini x mollab oladik. Demak 22 ni x ga ko'paytirsak neonning massasi kelib chiqadi. 22 ligini. Endi 20 ligini topish uchun 20 lik molini 1 minus x deb olgandik. Demak massasini topish uchun uni 20 ga ko'paytirishimiz kerak. Mollar yanisi 1 ga bo'lib yuborsak 20.2 bo'lish kerak ekan. Endi mana bu 22x bo'ladi. Qavsni ochib yuboradigan bo'lsak 20 ni 1 ga ko'paytirsak 20, 20 ni minus x ga ko'paytirsak minus 22. Shularni hammasini qo'shsak 20.2 chiqish kerak ekan. Demak bu yerdan x ni topsak 0.1 chiqdi. Demak 0.1 mol bo'lar ekan, neonning 22 lik izotopi 1 mol neon aralashmasida, ya'ni 0.1 moli 22 to'l litrni ichida bo'lar ekan. Masala sharti bo'yicha 0.2 mol beryapti. 0.2 mol bo'lganda neonning aralashmasini hajmi qancha bo'ladi desak, 44.8 litr bo'lar ekan. Demak, to'g'ri javob A. Endi neon elementini tabiatda 22 va 20 ko'rinishida uchraydi. Neonning o'rtacha nisbiy atom massasi 20.2 gram bo'lsa, qanday hajmdagi neon izotoplari aralashmasida 1.8 mol neonning 20 ni izotopi bo'ladi deyapti. Demak, yuqoridagi masalaga o'xshab ketar ekan. O'xshar ekan. Faqat endi neonning 22 ligi emas, 20 ligini so'rayapti. Demak yana neonning 22 lik izotopini x mol deb olsak, 20 lik izotopini esa 1 minus x deb oldim va mass emotichi top formasiga qo'yib yubordim. Bu yerdan x ni topsam 0.1 mol chiqdi. 0.x ni biz dastlab neonning 22 ligini olgan edik. Demak 0.1 molidan 0.1 moli 22 lik bo'ladigan bo'lsa, qolgan 0.9 moli 20 ligiga to'g'ri keladi. Demak 0.9 moli 22 to'l litrda bo'lar ekan. 1.8 mol bo'lganda u necha litr hajmni egallaydi desak, 44.8 litr bo'lar ekan. Demak 44.8 litr bo'lganida neonni aralash 22 lik va 20 aralashmasi tarkibida 1.8 mol 20 lik izotopi bo'lar ekan. Demak to'g'ri javob C, ya'ni 44.8 litr. Endi 42. Ya'ni yuqoridagi masala bilan o'xshash. Neon elementini tabiatda 22 lik va 20 lik ko'rinishda uchraydi. Neonning o'rtacha nisbiy atom massasi 20.1 bo'lsa, qanday hajmdagi neon izotoplar aralashmasida 0.2 mol neonning 22 lik izotopi bo'ladi. Demak, yana shu tenglamani tuzib olib, bu yerdan neonning 22 lik izotopi 1 molini ichida necha mol bo'ladi desak, 0.05 mol chiqdi. Demak, 0.05 moli neonning 22.4 litr aralashmasi tarkibida bo'lar ekan. Masala sharti bo'yicha 0.2 moli qanchada bo'ladi? 0.2 moli qancha desak, 89.6 litrda ichida bo'lar ekan. Demak, to'g'ri javob B. Demak, neon elementin tabiatda 22 lik va 20 lik ko'rinishda uchraydi. Neonning o'rtacha nisbiy atom massasi 20.1 bo'lsa, qanday hajmdagi neon izotoplari aralashmasida 9.8 mol 20 lik izotopi bo'ladi. Demak, yuqoridagi masala bilan bir xil. Endi yuqoridagi masalada, mana yuqoridagi masalada 22 ligini so'ragan edi. Bu masalada esa 20 ligini so'rayapti. Yuqoridagi masalada neonning 22 ligi 0.05 mol chiqdi. Ya'ni 1 molini ichida 0.05 mol 22 lik izotop uchrar ekan. Endi 20 ligi necha qancha uchraydi desak, 1 dan 0.05 molni ayirdik, 0.95 mol chiqdi. Demak 0.95 moli 22 to'l litrni ichida bo'lar ekan. 3.8 moli necha litrda bo'ladi desak, 89.6 litrda bo'lar ekan. Demak, to'g'ri javob A.
tabiatda 22 va 20 ko'rinishda uchraydi. Neonning o'rtacha nisbatan massasi 20.8 ga teng bo'lsa, qanday hajmdagi neon izotoplari aralashmasida 0.10 bir mol 22 lik izotopi uchraydi. Yana neonni 22 ligini x deb olamiz. 20 ligini esa 1 minus x. Va uning o'rtacha massasi 20.8 bo'lishi kerak ekan. Shu yerdan x ni topsang 0.14 mol chiqdi. Demak 0.14 moli 22.4 litr hajmda bo'ladi. Bizda masalan sharti bo'yicha 0.1 mol beryapti. 0.1 mol bo'lganda u necha litr ichida bo'lansak 5.6 litrini ichida bo'lar ekan. Demak to'g'ri javob C. Endi 45 11.2 litr azotga necha gram kislorod qo'shilganda aralashmadagi elektronlar soni Avogadro sonidan 15 marta ko'p bo'ladi deyapti. Avogadro sonini 15 marta ko'p degani 15 n Avogadro bo'ladi deyapti. Degani hisoblanadi. Demak, uning uchun dastlab 11.2 litr azotdagi elektronlar sonini topamiz. Demak, azot o'zi tartib raqami 7. Bu moleküler holda bo'lganligi uchun bitta azotda 7 ta bo'lsa, 2 tani topish uchun 7 ni ko'paytiramiz, 14 chiqadi. Demak, azotni 22.4 litr bo'lganida tarkibidagi elektronlar soni 14n Avogadrocha bo'lar ekan. Masala sharti bo'yicha 11.2 litr beradi. 11.2 litr bo'lganida tarkib elektronlar soni 7n Avogadroga to'g'ri kelar ekan. Masala shu. Demak, azotda 7n Avogadro elektron bor. Masala shartida 15n Avogadro elektron bo'lishi kerak. Demak, qancha yetmayapti desak, 15 dan 7 dan 8n Avogadro bo'ldi. Demak, qo'shilayotgan kislorod tarkibida 8n Avogadro elektron bo'lishi kerak ekan. Demak, kislorod. Demak, kislorod molekulyar holda bo'ladi va 16n Avogadro kislorod elektron bo'lganida kislorod 32 gram. Masalan, lekin endi kislorodda tarkibida 8 ta elektron bo'lsin deyapti. Demak, 8 ta elektron bo'lishi uchun kislorod 16 gramga to'g'ri kelar ekan. Demak, 45-chi savolning to'g'ri javobi A. Endi 46. 14 gram azotga necha litr kislorod qo'shilganda aralashmadagi elektronlar soni yig'indisi Avogadro sonini 15 marta ko'p bo'ladi. Yana azot tarkibida elektronlar sonini topadigan bo'lsak, 14 n Avogadro azotdan 28 bo'lganida tarkibida elektronlar soni 14 n Avogadro bo'lar edi. Bizda lekin masala sharti bo'yicha 14 gram beryapti. 14 gram bo'lganda qancha elektron bo'lsa 7 n Avogadro bo'ladi ekan. Demak, Avogadro sonini 15 marta ko'p degani 15 n Avogadro edi. Demak, 15 n Avogadrodan 7 n Avogadrocha elektronlar soni azot tarkibida bor ekan. Demak, 15 ta bo'lish uchun yana 8 n Avogadro elektron kerak bo'ladi. Demak, 8 ta elektronni bor bo'lgan kislorodning hajmini topamiz. 16 n Avogadro kislorod elektron bo'lar edi kislorodda. 22.4 litr bo'lganida 8 n Avogadro bo'lish uchun kislorod qancha hajmda bo'lishi kerak desak, 11.2 litr bo'lishi kerak ekan. Demak, to'g'ri javob A. 47. 22.4 litr azotga necha gram kislorod qo'shilganda aralashmadagi elektronlar soni yig'indisi Avogadrodan sonidan 22 marta ko'p bo'ladi deyapti. Demak, azotda 14 n Avogadrocha elektron bor. Azotdan 22.4 litr beradi. Demak, 22.4 litrida 14 n Avogadro bor ekan. O'zi bizda 22 n Avogadro bo'lishi kerak. Demak, qancha elektron yetmayapti desak, 8 n Avogadro elektron yetmayapti ekan. Demak, qo'shilayotgan kislorod tarkibida 8 n Avogadro kislorod bo'lishi kerak. Endi
Agar kislorod tarkibida 16 innovagadro elektron bo'lganida kislorod 32 gram bo'lar edi. 8 ta elektroni bo'lish uchun kislorod necha gram bo'lishi kerak desak, 16 gram bo'lishi kerak ekan. Demak, to'g'ri javob B. 48. 3,2 gram metanga necha gram karbonat angidrid qo'shilganda aralashmadagi atomlar soni avogadro sonini 2,5 marta ko'p bo'ladi debdi. Demak, agar metan 16 gram bo'lganda tarkibida 4 ta uglerod, 4 ta vodorod, 1 ta uglerod qo'ysak, 5N avogadrocha atom bo'ladi. 3,2 bo'lganda avogadro atomlar soni 1N avogadroga to'g'ri keladi. Masala sharti bo'yicha 2,5 bo'lishi kerak. Demak, 2,5 dan 1 ni ayirsak, 1,5N avogadrocha atomlar soni karbonat angidriddan qo'shilishi kerak ekan. O'zi karbonat angidrid bitta uglerod, ikkita kislorod jami 3N avogadro bo'ladi 44 gramida. Demak, 1,5N avogadrocha atom bo'lishi uchun karbonat angidriddan 22 gram bo'lishi kerak ekan. Demak, to'g'ri javob D. 49. 5,6 litr amyakka necha gram azot qo'shilganda aralashmadagi atomlar soni avogadro sonidan 2,5 marta ko'p bo'ladi deydi. Demak, amyak agar 22,4 litr bo'lganda tarkibda atomlar soni 4N avogadro bo'ladi. 5,6 litr bo'lganida qancha desak, 1N avogadroga to'g'ri kelar ekan. Jami bizda o'zi 2,5 N avogadro bo'lishi kerak edi. 1N avogadro esa amyak tarkibida bo'lsa, qo'shiladigan azot tarkibidagi atomlar sonini topishim uchun 2,5 dan 1 ni ayirdim. Ya'ni 1,5 N avogadro atom saqlagan azot qo'shilishi kerak ekan. Agar azotdan 28 gram bo'lganida tarkibidagi atomlar soni 2 N avogadro bo'lar edi. 1,5 bo'lishi uchun necha gram azot kerak desak, 21 gram ekan. Demak, to'g'ri javob A. Keyingisi, A va B moddalardan hosil bo'lgan A2B3 va A2B5 birikmalari 0,01 moldan olinganda massalari mos ravishda 1,1 gram va 1,42 gram bo'lsa, A va B moddaning nisbiy atom massalarini aniqlang. Demak, birinchi A2B3 ni 1 mol massa topib olaylik. 0,01 mol 1,1 gram bo'lsa, 1 mol 110 gramga to'g'ri keladi ekan. A2B5 formadagi moddaning ham mol massasini topib olamiz. 0,01 mol 1,42 gram bo'lsa, 1 mol'im qancha? 142 gramga to'g'ri kelar ekan. Endi A2B3 bilan A2B5 ning farqini ko'radigan bo'lsam, ya'ni bunda ham 2 ta bor, bunda ham 2 ta bor. Bunda B dan 5 ta bor, B dan esa 3 ta bor. Nimaga farq qilyapti desak, faqatgina B dan 2 taga farq qilyapti ekan. Massalar necha gramga farq qilyapti deb topishimiz uchun 142 dan 110 ni ayirib tashladik. 32 gram bo'ldi. Bu 32 gram B dan ikkitasiga to'g'ri keladi. Demak, B 2 bo'lganda uni massasi 32 gram ekan. Demak, B ning o'zi necha gramga to'g'ri keladi desak, 16 gramga to'g'ri kelar ekan. Demak, B ning massasi 16. Endi A ni massa topishim uchun mana bu birikma. Bu birikmani bizda 1 mol massasi 142 gram chiqdi. Demak, 142 gramdan 5 ta B ning massasi, ya'ni 5 ko'paytirib 16 ni ayirib tashlasak va uni 2 ga bo'lib olsak, A ning massasi kelib chiqadi. Nega 2? Chunki tarkibida 2 ta A bor. Bizda 1 ta A ning massasi kerak. 31 bo'ldi. Demak, A ning massasi 31, B element massasi esa 16 ekan. Demak, A 31, B 16 bo'lgan javob A da turibdi. Endi kislorod va azotdan iborat 17,6 gram aralashma 0,6 mol kelsa, aralashmadagi azotning molini toping deb. Demak, azot va kislorod, azotning x mol,
kislorodni y mol deb oldik. Demak x plus y 0.6 mol ekan. Demak x mol azotni massasi 28x. Y mol kislorodni kelsa 32y barobar massalar yig'indisi 17.6 ekan. Demak tenglamalar sistemasi qilib oldik. Demak tenglama menda azotni molini so'rayapti. Azotun molini x deb olganligim uchun menga x kerak. Shuncha y ni qisqartirib yuboryapman. Y ni qisqartirib yuborishim uchun men mana bu yerdagi y lar oldidagi sonlarni bir xil qilib olishim kerak. Buning uchun 32 ni ko'paytirib yubordim. Tepadagi raqamni ko'paytirib yuborsam 32x plus 32y plus barobar 17.19.2 ga to'g'ri kelar ekan. Qancha o'zgarman? 28x plus 32y barobar 17.6 va bir-bir ayirib yuboradigan bo'lsak, y-lar qisqarib ketadi. 32x dan 28 ni ayirsak, 4x qoldi. 19.2 dan 17.6 ni ayirsak, 1.6 qoldi. Demak, 4x ham 1.6 bo'lsa, x ham 0.4 mol ekan. Demak, bizlar dastlab azotning molini x deb oldik. Demak, azotni 0.4 masala sharti bo'yicha bizdan azot so'ragan, demak to'g'ri javobsa. Agar bizdan kislorodni so'raganida mollar yig'indisi 0.6 mol edi. Undan 0.4 mol azot bo'lsa, qolgan 0.2 mol kislorod bo'lar ekan. Demak, bu yerda azot so'raganligi uchun 0.4 ni o'zini olamiz, ya'ni S. Endi xlor benzol va geksaxlor benzol tarkibidagi xlor atomlar soni nisbatini toping deydi. Xlor benzolni formulasi quyidagicha, ya'ni benzol halqaga bitta xlor birikadi. Geksaxlor benzol bo'lsa mana bu birikma. Demak, xlor benzol tarkibida xlor atomlar soni bitta. Geksaxlor benzol desa 1, 2, 3, 4, 5 va 6 ta. Demak, nisbat 1 ga 6 ekan. Demak, A javob to'g'ri. Endi pikrin kislota va nitrobenzol tarkibidagi vodorod atomlar sonlari nisbatini toping deydi. Pikrin kislotaning formulasi quyidagicha. Demak, bundagi vodorod atomlar soni bitta. Mana bu yerda 2 ta vodorod atomi bor. Demak, 1, 2, 3. Demak, bunda 3 ta ekan. Demak, endi nitrobenzoldagi vodorod atomlar sonini topadigan bo'lsak, 1, 2, 3, 4 va 5. Demak, 3 bun pikrin kislotada 3 ta vodorod bor, nitrobenzolda esa 5 ta. Demak, nisbat 3 ga 5. Demak, C javob to'g'ri ekan. 54. Pikrin kislota va nitrobenzol molekulasi tarkibidagi kislorod atomlar sonlari nisbatini toping deb. Demak, pikrin kislotadagi kislorod atomlar soni bitta, bunda 2 ta bor. Demak, qo'shsak 3 ta. Bunda 2 ta bilan 5 ta. Bundagi kitobidan 7 ta. Demak, pikrin kislotada 7 ta kislorod atomi bor. Nitrobenzolda esa 2 ta. Demak, 7 ga 2. A javob to'g'ri ekan. 55. Pikrin kislota va nitrobenzol tarkibidagi azot atomlar sonlari nisbatini toping deb. Pikrin kislotada 1 ta, 2 ta, 3 ta azot bor. Nitrobenzolda esa 1 ta azot bor. Demak, nisbat 3 ga 1. B javob to'g'ri ekan. 56. 14 gram azot va 64 gram kislotdan iborat aralashmani miqdorini toping deb. Demak, moddalarning massasi berilgan bo'lsa, molni topish uchun molekulyar massaga bo'lib olardik. 14 gram azotni azotning molekulyar massasi 28 ga bo'lib yuborsak, 0.5 mol ekan. 64 ni kislotning molekulyar massasi 32 ga bo'lib yuborsak, 2 mol. Demak, kislorod 2 mol, azot esa 0.5 mol. Mollar yig'indisini qo'ysak 2.5 mol chiqdi. Demak, 14 gram azot va 64 gram kislorodimiz 2.5 molga to'g'ri kelar ekan. Demak, 56-savolning to'g'ri javobi A bo'ldi. Demak, bugun sizlar bilan ko'rib o'tgan DTM 2020 test to'plamidagi birinchi mavzu, ya'ni kimyoning asosiy tushunchalari mavzusi tamom tugadi. Agar videomiz yoqqan bo'lsa xursand bo'lamiz. Demak, e'tiboringiz uchun rahmat.